Assalomu alaykum, daromadli Telegram kursimizning aziz o'quvchilari. Sizlar bilan Bekzod Amonov va siz daromadli Telegram kursimizning ikkinchi darsligini tomosha qilyapsiz. Bugungi darsligimizda kerakli yo'nalish tanlash bo'limini ko'rib chiqamiz. Nima uchun Telegramda yo'nalish muhim? Chunki siz biron xil yo'nalishda Telegramdan kanal ochib daromadga chiqishingiz yo daromad qilishingiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun bugungi darsligimizda Telegramda yo'nalish tanlash bo'limini 3 bosqichda ko'rib chiqamiz. Telegramda yo'nalish muhim, chunki Telegramda kerakli va keraksiz yo'nalishlar bor. Shuningdek, Telegramda qobiliyatga va ishga qarab yo'nalish tanlash bo'limlari ham bor. Buni hozir ko'rib chiqamiz. Demak, kerakli yo'nalish tanlash bo'limining birinchi bosqichi. Demak, buning uchun siz daftarga yoki oq listga o'zingizni qiziqtirgan, o'zingizni sohangizdan kelib chiqib va o'zingiz yoqtirgan 25 ta yo'nalishni yozib chiqishingiz kerak bo'ladi. Bu eng kamida 25 ta yo'nalish bo'lishi kerak. Undan ko'p bo'lsa mayli, lekin kam bo'lmasin. Bu 25 ta yo'nalishni yozib chiqishingiz uchun esa men sizga hozirgi kunda eng serdaromad va eng ommabop bo'lgan yo'nalishlarni taqdim etaman. Marhamat ko'rishingiz mumkin. Shunga qarab o'zingiz yoqtirgan va o'zingizni qiziqtirgan yo'nalishlarni yozib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Shu o'rinda bitta narsani ta'kidlab o'tmoqchiman. Telegramda qaysi yo'nalishda kanal ochishning foydasi yo'q. Mana shular haqida ham ma'lumot berib o'taman. Xususan memlar, hazil mutoyibalar, turli xil giflar, statalar, ya'ni buyuk shaxslar fikrlari yoki turli xil mashinalar rasmi, bu mavzuda Telegramda kanal ochishning foydasi yo'q. Shu uchun mana shu yo'nalishlardan tashqari bo'lgan holda 25 ta yo'nalishni yozib chiqishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, demak bizda ikkinchi bosqich jarayoni boshlandi. Ya'ni ikkinchi bosqich biz 25 ta yo'nalishni yozib bo'lgan bo'lsak, undan o'zimizga yoqqan 5 ta eng muhim yo'nalishni tanlab olishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun o'zimizni eng ko'p yoqtirgan va bir umr shug'ullansak ham bizani zeriktirib qo'ymaydigan yo'nalishni o'ylab ko'rib, fikrlab yozib chiqishimiz kerak bo'ladi. Misol uchun, misol qilish mumkin, futbol bo'yicha kanal ochish. Bu albatta daromadli soha, lekin bir o'ylab ko'ring. Bu kanalda siz har kuni 15 ta 20 ta post va undan tashqari futbol bo'layotgan vaqtda o'yindagi hisobni va voqealarni aytib borishingiz kerak. Buning uchun esa siz har bir o'yinni qoldirmay ko'rishingiz yoki o'sha o'yinni tugashini kutib o'tirishingiz kerak. Bu albatta juda ham ko'p kuchni va vaqtni olib qo'yadi. Ya'ni albatta siz futbol muxlisi bo'lsangiz, har kechqurun yo u kechqurun bo'ladimi, tunning yarim qismi bo'ladimi yo kunduzi bo'ladimi, farqi yo'q, futbollarni kuzatib borsangiz, bu yo'nalishda kanal ochsangiz bo'ladi. Bemalol kanal ochib, uni bemalol yuritsangiz bo'ladi. Lekin kunduzi ishlab, shunchaki futbolga qiziqib, kechqurun kelib yotib qolib, futbol jarayonlarini ertalab tashlab, u to'g'ri kelmaydi. Uni obunachilar bittaga tushunadi, ya'ni kanalda a'zo bo'lgan shaxslar, va buni tushunib sizni kanalingizni tark etishadi. Bu ko'p kuchni va vaqtni olib qo'yadi. Agar siz haqiqatan futbol muxlisi bo'lsangiz, bemalol shu mavzuda kanal ochishingiz mumkin. Ya'ni o'ylab ko'rib kanal ochishni tavsiya etyapman. Ya'ni o'sha 5 ta yo'nalishni biz o'ylab, fikrlab yozishimiz kerak bo'ladi. Demak, do'stlar, bizda o'sha 5 ta yo'nalish tayyor bo'lgan bo'lsa, bizda 3-bosqich jarayoni boshlanadi. Ya'ni mana shu tanlab olgan 5 ta yo'nalishdan o'zimiz uchun eng kerakli bo'lgan bitta yo'nalishni tanlab olishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun esa bizga 5 bosqichli filtr jarayoni kerak bo'ladi. Qani boshladik. Demak, birinchi filtr. Bu siz tanlagan yo'nalishda talab katta bo'lsin. Ya'ni talab qanchalik katta bo'lsa, shunga yarasha mahsulot bo'ladi va shunga yarasha foyda bo'ladi. Yana bir sababni aytib o'tishim mumkin. Esingizdan chiqarmang, istalgan joyda yoki istalgan biznesda pul, ya'ni daromad odamlar orqali keladi. Ya'ni pul odamlar orqali keladi. Buni bemalol tahlil qilib ko'rib chiqishingiz mumkin. Shu uchun biz tanlagan yo'nalishda talab katta bo'lishi kerak. Demak, ikkinchi filtr esa siz tanlagan yo'nalishda foyda katta bo'lsin. Ya'ni siz ochadigan kanalda foyda va daromad katta bo'lsin. Buni o'ylab ko'rib, fikrlab, ya'ni hozirgi talab darajasiga mos daromadlarni, foydali kanallarni ochishingiz kerak bo'ladi. Uchinchi filtr esa bu siz tanlagan ishingizni kelajagini oldindan ko'rib bilishingiz kerak. Biznesmenlarda shunday qoida bor, ya'ni ular ishni oldindan ko'rib biladi, ya'ni ko'zi o'tkir bo'ladi ishda. Xuddi shunday sizda ham
o'sha yo'nalishda ko'zingiz o'tkir bo'lishi kerak. Misol uchun, restoran biznesini bilan shug'ullanmoqchimisiz? Unda ishni ofitsiantlikdan boshlang, ya'ni noldan boshlang. So'ng menejer bo'ling, undan keyin buxgalteriya hisobida ishlang. Ya'ni restoran biznesida qanaqa lavozimlar bo'lsa, hammasida ishlab ko'ring. Shunda o'sha ishni oldindan ko'rib bilasiz. Chunki siz ishlab ko'rdingiz va ko'zingiz o'tkir bo'ladi. Qanday qilib, qaysi yo'lda, qaysi joyda restoran ochishni aniqlab bilasiz va ya'ni bilasiz hamma narsani shu biznes bo'yicha va shu biznesni boshlab o'ylagan niyatlaringizga yetasiz. 4-filtr esa qilayotgan ishingizdan keladigan daromad o'zini ko'p kuttirmasin. Misol uchun ba'zi birlar ish boshlaydi, 1 yil, 1,5 yil, 2 yilda ham daromad yo'q. Telegramda ham shunaqa holat bo'lgan. Ya'ni bitta ishni boshladingizmi, reja qiling. Qancha vaqtda qanchaga daromadga chiqasiz, qancha foyda olasiz. Misol uchun 2 oylik Telegram kursini bitiryapsizmi? Qachon daromadga chiqasiz? 3-oydami, 4-oydami? Aniq reja bo'lsin va aniq maqsad bo'lsin. Shunda pul ham keladi. Reja asosida hamma narsa o'xshaydi. Chunki biznesmenlarda reja bu juda ham muhim. 5-filtr esa azizlar, o'z ishimizni sevib, yaxshi ko'rib qilishimiz kerak. Ya'ni biron bir yo'nalishni tanladingizmi, o'ylab ko'ring, o'sha yo'nalishda bir umr faoliyat olib borib bilasizmi? Ya'ni o'sha deylik kanal ochgan bo'lsangiz, o'sha yo'nalishda bir umr post tashlab bilasizmi? Ya'ni bir kunda 24 soat vaqt bo'ladigan bo'lsa, o'shani 20 soatini o'sha yo'nalishga bag'ishlab faoliyat olib borsangiz bir kunda. Keyingi ikkinchi kun ham o'sha bir kunda 20 soat ishlagansiz. 4 soat uxlab, ikkinchi kun ham o'sha yo'nalishda faoliyat olib borib bilasizmi? Ya'ni sizni zeriktirmaydimi? Shu darajada yaxshi ko'rsangiz, agar shu savollarga siz "Ha, men faoliyat olib borib bilaman" degan javobni topsangiz, demak siz Telegramda qaysi yo'nalish bo'yicha kanal ochishni aniqlab olgansiz. Xo'p, azizlar, bugungi darsligimiz mana shulardan iborat edi. Siz mana shu filtrlar, mana shu misollar orqali yo'nalishlarni tanlab olib, yo'nalishlarni yozib chiqib, o'zingiz uchun eng ma'qul bo'lgan bitta yo'nalishni tanlab olishingiz kerak. Chunki keyingi darsligimizda bu kanal ochish bo'limlarini ko'rib chiqishni boshlaymiz. Xo'p, buning uchun esa siz qaysi yo'nalishda kanal ochishni aniq miyada bo'lishi kerak bu jarayon. Keyinchalik bu kelajakda ham katta foydavor bo'lib xizmat qiladi. Demak, bugungi 2-darsligimiz shulardan iborat edi. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.